Assalomu alaykum. Mening ismim Said va Zebunso. Bir necha yillar oldin Target Education o'quv markazida kadrlar tayyorlash bo'limida o'qib bitirgan edim. Bizning ustozimiz Nigora Yaxshiboyeva ustozlik qilganlar va men tanlang arifmetikadan ko'plab ma'lumotlar bizga berib borganlar. Hozirgi kunda malaka oshirish o'qishida davom ettirmoqdamiz o'qishimizda. Men tavsiya qilgan bo'lardimki, hozirgi zamonaviy talabga javob beradigan mental arifmetikani kadrlik o'qishlaringizda, chunki bu soha bilan zamonaviy ham juda zo'r daromad, tez muddat ichida yaxshi daromadga ega bo'lishingiz mumkin. Kadrlik o'qishlaringizni tavsiya qilgan bo'lardim.